Eski bozor obunachilariga aka-ukalar, mana mollarni sog'ilyapti. Mana shu mollarni chiqdi. 20 taga javob dedi egasi. Biz 15 taga garantiya beriladi. Boqilishga qarab molimiz bakti 20 taga javobga. Bolasi novoz. Mana xonada. Teshigi. Teshigini ko'ringlar, aka-ukalar. Mana sutlar mana shundan chiqdi. Quyuqligini qaranglar. Udasiz ham tushmayapti, ey. Sutlar oqib ketyapti. Bolalar novoz. Qirg'ishi aka-ukalar. Ellarni ko'ringlar. Mana quyuqligini ko'ringlar. Ko'ringlar, aka-ukalar. Yuvoshliklar zo'r. Mana sutini ko'ryapsiz. Mana bir bag'rayotgan ham bor. Mana 15 litrga javob. Bolasi novvozcha. Birinchi xonadan mana sog'ilib Uniki bo'ldi. 17. 17 taga. Buniki 15 ta, uniki 17 ta. Mana uniki ham 17 ta. Uniki ham novvoz. Akalar, Bak, bak, nima deyapti? Bitta aybi bor ekan, aka-ukalar, shuncha. Bola rossiyskiy novvoz. Mana. Mana bolasini ko'ringlar, ochki. Ana shu birinchi emchagi bitta. Mana. Mana. Rossiyskiy. Novvoz. Bor, Nodir akani chaqirib kel. Qolgan ma'lumotlar hammaga so'rasa, hammaga rahmat. Mollarimiz ko'p. Mana rossiyskiy 50 litrga 50 litrga javobga, aka-ukalar. Xudo xohlasa. Baykini ko'ringlar. 62 million kam bor oxirim. Mana. Hammaga rahmat. Пока.